bo'lsa Roshkent metrosidan chiqib oldik. Metro işte bu O'zbekistonda qolchimasi. Hozir endi MCD 12:18 kelar ekan. O'shanga kutib o'tiribman. Ertalab yoqda avtobus yo'ldan o'chirib katta bo'ladi, talashadi. O'sha metroda unchamiz. Istasyon 999 bilan bo'lsa kerak. Bu bormi-da? Bizga MCD 2 kerak. O'sha halol shaurma bor. Agar kelganlar qo'lni ochmasa ertalabdan avtobus kelishgacha shaurmaga qilib beradi. Somsa, sosiskalar bor.